Mana kecha kamchiliklarni tuzatdik, xudo xolasa. Qo'shimcha mana ikki tomondan planka nima berdik, uголник. Baquvvat bo'ldi endi, xudo xolasa. Dastasini ham mana ko'tarildi ancha. Bemalol endi ishlatish mumkin. Devorcha ham qilib chiqdik, ustiga mum chiqib ketmasligi uchun mana. Xudo xolasa endi konkretni ishlash kerak. Kimga ma'qul tushgan bo'lsa, yasab olishlari mumkin.